Assalomu alaykum Muhammad Yusuf Mamat Klub kanali obunachilari. Hurmatli aziz do'stlar. Mana bugun Andijon viloyati Asaka tumani O'zbekiston chorva mol bozori narxlarini ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Videolarimizda ham xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Videolarimizga like, ko'p qo'llab-quvvatlash esingizdan chiqmasin. Qanunda boshladik. Mana hurmatli obunachilarimiz, qirg'iz buqalardan ham ko'rib qo'ylar. Mana enlari bilan mana ko'rib qo'yasizlar hurmatli obunachilar. Aka, mana shu yerda hamma buqa siznikimi? Aka, menda. Mana hamma buqalar mana akamizdan ekan. 1 2 3 4 5 6 7 8 dona buqamiz bor ekan. Hurmatli obunachilar, mana ko'rib qo'ydim. Bularda aka yaqinroq necha pullardan haytasiz? 7.5 qo'sta beraman. 7 million 500 ming so'mdan qo'sta beraman deyapti. O'z necha pullar haytayapsiz aka? 8 million so'mdan akamiz baho aytayapti. Hammasiga 8 million so'mdan akamiz baho aytayapti ekan. Yo'q, bizdan qo'sta beraman deyapti. Qo'yiq suyug'iga bo'lsa 8 milliondan qo'sta beraman deyapti. Aka, qiziqadigan obunachilarga nomer qoldirib beramiz. 33li 386 70 07. Qiziqadigan obunachilarimiz bemalol aloqaga chiqaverasiz. Aka, bozoringizni bersin. Mana savdo deb turgan joylarda. Qaysi bo'ldi, to'g'a? Necha pul bo'ldi ochdan? 6 million so'm. Ya baraka bo'pti, ko'rib qo'ylar hurmatli obunachilarimiz. Aka, assalomu alaykum. Dehqonchilikmi, tirikchilikmi aka? Tirikchilik ekan akamiz. Necha pullar aytyapsiz aka? 6 million so'm kami bor ekan. Hurmatli obunachilarimiz, ko'rib qo'ydi arqa holatlaridan. Aka, qaytdi bo'zagi bu? Do'rman. Do'rmanda bo'zak ekan. Aka, bozor pul berdim? 5 million pul berdim. Hozirgi savdosi 5 million so'm bo'lib turibdi ekan. Ko'rib qo'yasizlar. Aka, bozoringizni bersin. Mana savdo bo'lib turgan joylardan ko'rib qo'ylar hurmatli obunachilarimiz. Agamiz nech pul beryapti aka? Aka, ukamiz 5 yarim. 5 million 550 ming so'm pul berishyapti. Baraka bo'ldimi aka? Ne, baraka bo'ldi. 5 million 550 ming so'm mana baraka bo'ldi. Ko'rib qo'ylar hurmatli obunachilar. Oldi holatlardan ham ko'rsatib qo'yamiz. Mana 5 million. Lekin o'zingiz ko'rasiz. Shvet, oq qumshuq, oq quloq shvet bo'zagimiz. 5 million 550 ming bo'ldi. Aka, barakasini bersin. Hurmatli obunachilarimiz, navbatdagi ko'chat buqachalarimizni ham bir ko'rib qo'ylar. To'blarni narxi necha puldan deyapsiz? 6.5 dan. Nargisi 63 pulisi. Narx aytyapsiz-da, to'g'rimi? Yo'q, sotilishi. Ha, savdo qilishyaptimi hozir? Nega? Ko'rib qo'ylar. Monosiga 63, monosiga 6 million 500 ming so'm bozorimiz pul berib turibdi. Mana hurmatli obunachilar, ko'rib qo'yasizlar. Aka, assalomu alaykum, narxi necha pul deyapsiz aka buni? Bozorda odamimiz ko'p. 7 million 500 ming so'm akamiz baho aytyapti ekan. Mana oq qumshuq, oq quloq, svet parodi. Ancha pulingizga bo'lyapti. Hamma yo'llari joyida ekan. Aka, bozorimiz pul berdimi? Hozirgi savdosi 6 million 700 ming so'm. Bozorimiz pul berib turibdi ekan. Ko'chatlari joyida, hamma yo'llari yaxshi. Aka, bunaqa bo'zalar doimiy bo'ladi sizlarda. Nomer qoldiraveramizmi? Nomeri akamiz mana shu yerda sotib yuborar ekan, nomer qoldirmaydi ekan. Aka, bozoringizni bersin. Hurmatli obunachilarimiz, mana navbatdagi buqani ham ko'rib qo'yinglar. Arqa oldilari kelishgan, hamma yo'llari joyida. Aka, necha pul narx aytyapsiz bunga? 8 million 200 berishyaptimi baho aytyapti? 8 million 200 ming so'm akamiz baho aytyapti ekan. Aka, bu mashinani o'zagi emasmi? Messi buqalardan ham ko'rib qo'yinglar. Bozor pul berdim aka, necha pul berasiz? 300 ming. Hozirgi savdosi 7 million 200 ming so'm. Bozorimiz pul berib turibdi ekan. Aka, bozoringizni bersin. Hurmatli obunachilarimiz, mana navbatdagi buqalarimizni ham ko'rib qo'yinglar. Ko'chatlari joyida, 1.5 yashardan o'tgan buqalar. Ukaxon, bunday turing, 1 minut.
Bo'ldi, hozir. Aka, bular narxini nechta puldan deyapsiz? 8.5 8.500.000 so'mdan akamiz baho aytib turibdi. Bozor pul berdim aka. Mana o'ziga nechta pul berdi? 2.5 2.5 15.500.000 so'm. Bozorimiz pul berib turibdi. Aka, bozoringizni bersin. Buzaylar, masjidni buzaylar aka. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi buzaylar ekan. Hurmatli obunachilarimiz, mana navbatda buqa yosh ko'chat buqachalarimizni ham ko'rib qo'yinglar. Shu bo'ylari 1.5, harakasiniki 1.10, 1.15 ga yaqinroq chiqadi. Bunga bular narxini nechta bilan deyapsiz? Bo'ladigan yaqinroq payt o'ling. Manosini 9 ga o'tib beraman manosini. Manosini 9 millionga o'tib berar ekan. Bunichi. Bunisini 8-ga ozmoz o'tib beraman. Buna demang, 7 millionga ozgina qo'shsa bering. To'laveradimi? Hozirgi bozor narxi 74.5. 74.5 beryapti ekan. Uka, qiziqadigan obunachilarimizga nomer qoldiraveramizmi? Ayting nomeringizni. 90. 773. 773. 0022. 93.46. 93.46 qiziqadigan obunachilarimiz bemalol aloqaga chiqa olasiz. Uka, bozoringizni bersin.